Voy yo'q, nimaga mani koptogim yo'lga ketib qoldi? Nimaga men bunaqa uzoq tepardim koptogimni? Bu o'zi nima bu? Voy, men o'tolmayapman bu yoqda. Nima bu? Mani yo'qotgan koptogim. Men endi nima qilaman? Bu nima bu? Qanaqadir devormi bu, bilmayman. Qanaqadir chegarami bu? Tushunmayapman nimaligini. Mani koptogim. Endi men nima qilaman? Men qanaqa qilib koptok o'ynayman? Koptogim mani. Tushunmadim. Kim mana shu yerda yig'layapti? Mani ofisimgacha eshitilyapti, to'g'ri? Men million kilometr joygacha. Tushunmadim. San bu yoqda nima qilyapsan Minecraft chegarasida? Assalomu alaykum. Man koptogimni qarang, ancha ketib qoldi, koptogimni ololmayapman. Siz kattasiz, olib bera olasizmi? Mana bunaqa yonadigan devorga tepib yubordim koptogimni bilmasdan. Tushunmadim o'zi, bolakaysan, bu yoqda nima qilyapsan Minecraft chegarasida? Qanaqa qilib bu yoqga kelding? Sani ota-onang qani? Mani ota-onam uyda dam olishyapti. Ular menga огород ni oldida o'ynab turdishdi-da. Men esa ozgina ketib qoldim, chunki огород imda zerikib ketdim-da man. Oho, san огород ingdan ketmagansan. San bilasanmi qayerga kelgansan? San Minecraft chegarasiga kelgansan, bilasanmi? Bu yoq qanaqa lokatsiyaligini 29999. Mayli, boshqa ketmay qolay. San qanaqa qilib yurib bu yoqgacham kelding? Ozgina прогулка qilib qoldim-da man. Voy, bu hozirgi bolalar ham yomon шустрый bo'lib ketgan. Mayli, men sani koptogingni olib berishga harakat qilaman, lekin menga so'z bergin boshqa bu yoqga kelmasligingga, tushundingmi? A, bo'ldi, bo'ldi, men sizga so'z beraman, boshqa bu yoqga kelmayman. Bu shunaqa xavfli joymi? San bu yoq qayoqligini bilasanmi? Bu Minecraft chegarasi, bu yoqga kirgan odamlar qaytib chiqmaydi, yana kirib ketgan narsalar ham. Ну, lekin baribir qachondir shunaqa bo'lgan, ну, mayli, hech nima qilmaydi. Lekin baribir kirgan narsalar qaytib chiqmaydi. Lekin men adminman, men senga olib berishga harakat qilaman mana bu koptogingni. Xo'p, hozir men harakat qilib ko'raman olishga. Voy, давай. Voy, nimagadir o'xshamayapti-yu. Koptogimni olib bering, men unda judayam baqirib yig'layman. Menga qarang, faqat yig'lash shart emas. Men hozir harakat qilib olib beraman. Hop, qanichi, men unda hozir kerakli kodni yozaman deb buni boshqa yoqqa olib turaman bu chegarani. Hop, hozir yozaman. Hop, qanichi, oppa, ana bo'ldi, ketdi, ura. Hop, hozir men sani koptogingni olib beraman endi. O, rostdan men endi koptogimni o'ynay olamanmi yana? Ha, endi o'ynay olasan. Faqat san shu yerda turib tur. Hozir men o'zim olib beraman, chunki men bu chegarani qayerga ketkazib yuborganimni bilmayman. Bu любой joyga ketib qolgan bo'lishi mumkin. Hozir men o'zim olamanda, keyin hammasini joyiga qaytarib qo'yaman. Hop, mayli, mana shu yerda sani koptoging. Hop, olaman deb buni, oppa, ana bo'ldi. Ma, o'sha koptogingni. O, ura, mani koptogim. Rahmat sizga kattakon admin tog'a, siz judayam zo'rsiz, men ketdim. Mayli, xayr, boshqa bu yoqga kelmagin, tushundingmi? Oh, men judayam zo'r adminman deyapman. Hamma narsani qila olaman. Mayli, men ketdim unda ofisimga ishlashga. Стоп, стоп, стоп. Bilaman, siz hozir mani kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Hammaga salom do'stlar, mani ismim Kompot, mani yangi videomga xush kelibsizlar. Bolalar, hozir sizlar bilasizlarmi, men qayerga ketaman? Men hozir shaharga ketaman bolalar. Men ozgina ishlarim bor edi, bitiradigan. O'shanga hozir shaharga borib kelamiz, lekin 16 sezon o'tib hech nima asosiy bo'lmaydi. Но, lekin mayli, baribir overaman o'zim bilan. Tushunmadim. Nima ovoz bo'ldi? Bolalar, sizlar ham eshitdinglarmi? Qanaqadir yomon ovoz eshitildi menga. Tushunmadim. Nima bu? Qanichi? Kompot, tezroq bu yoqqa kel, tezroq kel. Man hozir hech nimaga tushunmayapman, to'g'risini aytsam. To'xtanglar, ko'zimni artib olay. Bu nima bu? Nima qilyapti bu bizani qishlog'imizda? Voy, tushunmadim. Qaranglar, hamma yoqda shunaqa ekan. Hop, qishloqlar, to'xtanglar, qochib turinglar, man bu nimaligini ko'rib olay. Voy, bolalar, qaranglar, bu bilasizlarmi nimaga o'xshayotganini? Bu Minecraft chegarasi, Kompot, Minecraft chegarasi-yu bu. Qishloqlar, man endi shuni aytmoqchi edim, lekin u bizani qishlog'imizdan million kilometrda, balki даже milliard Kilometrda-yu, qanaqa bu yoqda paydo bo'lib qoldi? Qanichi? Unda o'tolmayman deb bu yoqdan, to'g'rimi? Yo'q, o'tolmayapman. Kapot, bu chegara bu yoqda nima qilyapti? Qishloq, bu endi judayam yaxshi savol. Bu bu yoqda nima qilyapti? Qanaqa qilib bu yoqda paydo bo'lib qoldi? To'g'risini aytsam, qishloqlar, lekin miyam ishlamayapti boru, qanaqa bu yoqda paydo bo'lib qolganiga. Balki Kapot bu cheater qilgandir. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Cheater ham buni qimillatolmaydi-yu. Bu chegarani qanaqa qilib qimillatadi? Buni admindan tashqari hech kim qilolmaydi-yu, manimcha, lekin to'xtanglar, admin qilmagandir. Bu nima qiladi admin bunaqa qilib? Balki Kapot admin bizani qishlog'imizdan chegaraga olib ketmoqchi bo'lgandir. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Qaranglar, bizani qishlog'imiz вообще yopiq-u полностью. Bu yoqdan вообще chiqsa bo'lmaydi hozir. To'xtanglar, qani bitta ayolga borib ko'raychi, balki o'tdan chiqsa bo'lardir. Qaranglar, yomon qo'rqib ketyapman, bolalar. Man qanaqa bu yoqdan chiqamiz endi? Hop, qanichi? Yo'q, bu yoqdan ham chiqsa bo'lmayapti. Hop, qanichi, bu yoqdan ham hech qayog'idan chiqsa bo'lmayaptimi? Hop, qanichi? Yo'q, bu yoqdan ham chiqsa bo'lmayapti. Qanaqa qilib chiqamiz biz bu yoqdan? Tepasi ham yopiq, qaranglar. Voy, yo'q, bolalar, qanaqa qilib chiqamiz bu yoqdan? Qishloqlar, bizani qishlog'imizdan вообще chiqsa bo'lmas ekan. A, nima, qanaqasiga chiqsa bo'lmaydi? Man bugun ketishim kerak edi-yu. Man esa bugun ani oldimizdagi qishloqqa ketishim kerak edi. Qishloqlar, mani ham bugun boradigan joyim bor edi, shaharga borishim kerak edi. Qanaqa boraman endi man? Kompot, keyin qanaqadir qilib aylanib o'tib ko'ramiz buni. Qishloqqa jinniroqmisan, buni вообще hech qanaqa qilib aylanib o'tsa bo'lmaydi. Mana, lopata bilan qazib ko'rchi. Yo'q, lopata bilan ham yordam bermaydi. Qaragin, bu yoqda hech nima yo'q. Qishloqqa, ko'ryapsanmi, bu yoq почти pastgacha yopiq mana bu chegara. Qanaqa qilib chiqamiz biz bu yoqdan endi? Biza nima endi, hozir o'zimizni qishlog'imizda qulflanib qoldikmi? Endi hech qayerga chiqolmaymizmi biza? Ha, qishloq, endi shunaqa bo'lib qoldi manimcha. Biz endi qishlog'imizdan hech qayerga chiqolmas ekanmiz manimcha. Kompot, admindan yordam so'rab ko'rish kerak, admindan. Qishloqqa, rostdan ham adminga telefon qilib ko'rish kerak-yu, voqea aytmaysanmi? Hop, qanichi, hop qilamiz. To'xtanglar, qishloqlar, bu yoqda internet ishlamayapti. Qaranglar, umuman internet ishlamayapti. To'g'ri, Kompot, bu endi Minecraft chegarasi-yu, bu yoqda hech nima ishlamaydi. Internet ham ishlamaydi, hech nima qilsa bo'lmaydi bu yoqda. Kompot, sani boshing nima qildi? To'xtanglar, ne sizlar baqiryapsiz? O'z boshimga nimadir qildimi? Tushunmadim, qanichi. Voy, tushunmadim. Nima bu? Mani boshimga nima qildi? Kompot, endi sen pashsha o'ldiradigan bo'lib qolding. Nima? Bolalar, rostdan ham qaranglar, man pashsha o'ldiradigan bo'lib qoldim. Mana bunaqa shamol qila olmayman, yaxshimi, bolalar? Kompot, bu kulgili emas. Bilaman bu kulgili emasligini, qishloqlar, to'xtanglar, man bu yoqdan ketaychi. Boshim joyiga qaytib qolar, qanichi. Hop, ana bo'ldi, boshim ham endi joyiga qaytdi. Man u yoqda turgim kelmayapti. U yoqda turish manimcha xavfli ekan. Kompot, agar mana bu chegaraga borib turish xavfli bo'lsa, telefon qilolmasak, biz endi nima qilamiz? Bilmasam, qishloqlar, biz qanaqadir qilib adminga yetishimiz kerak-da, boru. Kompot, qanaqa qilib, lekin admin shaharda yashaydi-yu, shaharda-yu ofisi. Bilmasam, qishloqlar, manimcha bizada boshqa ideya qolmadi. Nima qilamiz endi? Ideya yo'q-u bizada. Yo'q, Kompot, bizada yana bitta ideya bor. Nima? Tushunmadim, qishloqqa, qanaqa ideya bor senda? Tezroq gapira qol unda. Kompot, man 6 oydan beri bitta kostyum yaratmoqman. U kostyum любой narsadan himoya qila oladi. Olovdan, radiatsiyadan, muzli qolishdan, давления dan. Manimcha, mana bu yerdan o'tib olsa bo'ladi o'sha kostyum kiyib. Nima? Qanaqasiga, man tushunmayapman. Qanaqa qilib bundan o'tib olsa bo'ladi? Kompot, o'sha kostyumni kiyib, yugurib o'tib olsa bo'ladi deb o'ylayapman, lekin bu 100% emas. Lekin baribir, Kompot, bitta harakat qilib ko'rish kerak, yugurib o'tib. Yo'q, qishloq, bizga boshqa ideya kerak. Bu manimcha xavfli-yu. Kompot, lekin bizada endi boshqa ideya ham yo'q-u. Mana shunaqa qilish kerak. Ну, qishloqlar, agar boshqa ideyamiz bo'lmasa, shuni qilishga to'g'ri keladi. Lekin bu baribir xavfli-da, boru 100% o'xshamasligi ham mumkin. Mayli, qishloq, unda bor, o'sha kostyumingni olib chiq, biz senga kiydiramizda, ham chegaradan chiqarib yuboramiz sani. Kompot, man seni xafa qilgim kelmayapti, lekin bu faqat odamlarga ishlaydi. Nima? Odamlarga ishlaydi? Yo'q, man u yerga chiqmayman, man qo'rqaman. Kompot, sanda как раз bilet ham bor, adminga borib aytasan bizlarni qutqarishi uchun. Bilmasam, qishloqlar, nima qilishni bilmayman. Mayli, olib chiqinglar o'sha kostyuminglarni. Kompot, sen bizani oxirgi umidimizsan. Mayli, xo'p, qishloq, bor, olib chiq o'sha kostyumingni, harakat qilib ko'ramiz. Man kiyaman, mayli. Ну что, qishloqlar, man chegaradan chiqishga tayyorman. Vau, Kompot, san judayam kuchli ekansan boru. Kompot, man hammasi o'xshaydi degan niyatdaman. Ha, qishloqlar, manimcha bu 100% o'xshashi kerak. Mana bu вообще kostyum shunaqa og'ir ekan boru, ne bunaqa og'ir? Kompot, bu judayam og'ir narsa. Buni ichida har xil mexanizmlar bor, yana ko'p titan ham bor. Mayli, qishloqlar, man unda tayyorman mana bu chegaradan chiqishga. Qishloqlar, menga omad tilaylar, man esa ketdim. Xo'p, hozir yugurib o'taman shu yoqdan. 1, 2, 3, ana bo'ldi, ketdi. Voy voy, qishloqlar, man o'tdim, man chegaradan o'tdim. Kompot, san o'zingni qalay his qilyapsan? Nima, qishloqlar, ovozinglar yaxshi eshitilmayapti mana bu chegaradan. Kompot, o'zingni qalay his qilyapsan? Qishloqlar, man o'zimni yaxshi his qilyapman, lekin ozgina mana bu yerda давление yomonroq ekan. Mayli, mana bu chegaradan manimcha ovozlar ham eshitilmasa kerak. Mana bu chegaradan ovozlar ham o'tmas ekanda unda. Kompot, san tezroq admin oldiga bor, tezroq. Bo'ldi, qishloqlar, man hozir adminni oldiga ketyapman. Oh, bolalar, mana mani biletim qo'limda turibdi. Adminni oldiga ketishga tayyorman, lekin mana bu ozgina siqyapti-da. Ay. Mayli, xo'p, uni tezroq yetib olaman degan umiddaman. Xayr, qishloqlar, man ketdim adminni oldiga. Tezroq ketish kerak bu yoqdan. Xo'p, man qishloqlardan hamma chegaralarni olib tashladim. Yana kechiringlar mani yana bir marta, iltimos, man aytilibdan qilmadim. Mani yosh bolaga qarashib yubormoqchi edim, ne просто. Bo'ldi, admin, biz seni tushundik. Qishloqlar, endi bizani qishlog'imizda chegara yo'q, ura! Ura! Rahmat admin, san o'zi yaxshi qilibsan deb borman. Yosh bolaga qarashib yuborib, ko'proq shunaqa qarashib yuboring, faqat bunaqa yo'lda emas. To'g'ri aytyapsan, Kompot. Man o'zi uni koptogini olib berishga man chegarani qaramasdan любой joyga ketkazib yubordim-da, keyin esa olib tashlash esimdan chiqib qolibdi. Mayli, zato endi bizani qishlog'imizda chegara yo'q. Qishloqlar, kelinglar, Kompotga ham chami chalib qo'yamiz. U bizani hammamizni qutqardi. Rahmat senga, Kompot, kattakon. U arzimaydi, qishloqlar. Yana oq kiyimli qishloqiga ham juda ham kattakon rahmat. Uni kostyum bo'lmaganda man o'tolmas edim bu yozdan. Kelinglar, unga ham chapi chalib qo'yamiz. Rahmat, bolalar, sizlarga ham kattakon. Ey, mayli, Kompot, man ketdim yana ofisimga uxlashga. Mayli, xayr, admin, rahmat senga kattakon. Bo'ldi, qishloqlar, tarqalaveramiz. Bugun уже manimcha yana qiziq narsalar bo'lmasa kerak. Oh, bolalar, bugun lekin ajoyib kun bo'ldi. Ya, bizani qishlog'imizda chegara paydo bo'lib qoldi. Biz qishloqlar bilan harakat qilib boshida chiqa olmadik. Keyin yaxshi ham oq kiyimli qishloqning aniq kostyumi bor ekan. Nushto bolalar, agar bugungi videom yoqqan bo'lsa, hammanglardan like kutib qolaman. Keyingi videomni kutib qolaman. Xayr, sog' bo'linglar.